Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve akibatul muttaqin. Salatü vesselamü ala hayrihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye yolga çıkan musafirin on tomanında Mekke bilen Medine ortasındaki yolun on tomanında Vakan deb nomlanadigan bir tog' bor. Ana shu tog'da Arab qabilalardan bo'lgan Muzayna kabilesi bana şu tağ atıra, tağ atıra diye şaşardı. Bana şu tağda Muzani kabilesi de Abdülazza İbni Abdülnehimul Muzani fakir ata ananı kurudu dünyaya geldi. Bu kişinin tuğuluşluğu Resulullah s.a.v'nin Risalat meş'alını köterişliğe yakın olduğu bir müddette sadır oldu. Lekin bu kişi bu yigitnin takdiriyle tug'ilgandan keyin ozgina muddatdan keyin yetimlik yozilgan edi. Otasi uni unga yetimlikni va faqirlikni meros qilib qoldirgan. Alloh taoloning taqdiri aytdik, bu yetim faqir bolani boy amakisi bor edi. Dunyosi keng, ayishi nihoyatda bir keng bo'lgan, ne'matga cho'milgan bir amakisi bor ediki, lekin bu amakisini o'g'il farzandi yo'q edi. O'zini ukasidan qolgan mana shu yagona o'g'ilni oldi o'zini tarbiyasiga. Ve ota o'ziga bolasiga qanday bir mehribonlik, muruvvat, yoki bir sahovat ko'rsatadigan bo'lsa, jamiki sahovatni mana shu yetim jiyaniga sarf qildi. Yetimlikda tug'ilgan, yetim bo'lib tug'ilgan bu buzani yigit amakisining qo'lidagi dunyosidan bahra oldi. Faqirlikni yoki bir miskinlikni birorta bir ko'rinishini hayotida bir kuzatmadi, balki qo'lida amakisini bor bo'lgan ne'matdan foydalangan holda yashadi. Amakisi bu bola bu jiyanini, ya'ni bu boq olgan bolasini yaxshi ko'rardi. Chunki bu nozik didlik, o'tkir zehrlik, haqim farosatlik edi. Amakisini yaxshi ko'radigan yigitlardan bo'ldi. Va ana shu qabilada qanaqa bir yaxshi bir matoh bo'lsa, qanday bir kiyim bo'lsa, uni olib berardi. Va eng asl arab otlaridan olib berardi. Bu yigitni ishi yeb, ichib, o'ynab, ot minib choptirishidan boshqa bir g'ami bo'lmas edi. Bu muzani yigit ulg'ayib bir yigitlik yoshi yetgunga qadar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makkada islom mash'alini ko'tardi, iymon nuri taralishni boshladi. Lekin o'zini qabilasidan tashqariga chiqmaganligi uchun bu narsalardan bexabar yurdi. To Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramadan Madina Munavvaraga hijrat qilmagunicha o'zini o'yin kulgi, rohat farog'atida davom etaverdi. Rasulullah Madinaga ko'chib o'tdi. U zotning Madinada bo'layotgan ishlarining xabarlari butun Arab jazirasi bo'lib tarqaladi va bu xabarlarga bu Abdulazza ham quloq solib turardi. Payg'ambarimizning so'zlarini eshitardi, u zotning qilgan ishlaridan xabardor bo'lardi-da, qalbi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rishlikka oshiqar edi. Hattoki Alloh taolo bu kishini qalbini islomga hidoyat qildi. Iymon nuri bilan munavvar qildi va shahodat kalimasini izhor qildi. Bu iymoni Muzani qabilasidagi eng birinchi iymon keltirgan kishining iymoni edi. Bu kishi o'zini iymonini maxfiy qildi. O'zini qavmiga oshkor qilishdan qo'rqdi. Xususan amakisiga ham bu narsani bildirmadi. Bir qancha vaqt Madinadan kelayotgan xabarlarni Muzani qabilasi eshitar edi. Ulardan har xil munosabatlar bo'lardi va Abdulazza o'zini amakisini islomga moyilligi, moyilmasligini kutar edi, iymonga kelishidan umid bo'lardi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu o'rtada bir qancha g'azovatlarda sahobalar bilan qatnashdi. Bu Muzani yigit amakisining islomi uzoqqa cho'zilib ketayotganligidan qattiq afsusda qolardi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga borib, ana shu uzotning yonida birga turib, jang qilish sharafidan mahrum bo'layotganligidan, boshqalar undan mana shu savobli amalda o'zib ketayotganligidan qattiq istirob ko'tarardi, amakisining islomiga umid qilardi. Lekin bu narsa cho'zilib ketgandan keyin sabri nihoyasiga yetdi. Amakisini chaqirdi va aytdi: "Ey amaki", dedi. "Sizning islomingizni kutishlik menga nihoyatda uzoq bo'lib ketdi. Sizning islomga kirishingizdan umidim uzila boshladi. Endi men Muhammad ibn iymon keltirganman. Men Madina qarab ketmoqchiman", dedi. Bu so'zlar og'zidan chiqishligi bilan, ya'ni yedirib, ichirib, zo'r parvarish qilgan, xohlagan kiyimini olib berib, xohlagan otini olib bergan amakisiga bu gapni eshitlik albatta og'ir botgan edi. Bu kishi islomini izhor qilgandan keyin amakisi mendan shu kungacha nima ko'rgan bo'lsang, hammasini tortib olaman. Seni faqirlikka, muhtojlikka tashlab qo'yaman. Haqiqiy hayotni yuzini shunda ko'rasan.
Bu narsa bu Abdul Uzzo'ni qaytara olmadı. Ahddan, azmidan. Bu narsaga imkoni bo'lmagandan keyin amakisi o'zini qavmidan yordam so'radi. Ular kelib uni qo'rqitib ham ko'rishdi. O'zimizning dinimizga qattiq sen mana bu narsalarda bir ba'zi bir dunyo matolaridan rag'batlantirmoqchi ham bo'lishdi. Lekin Abdul Uzzo o'zini so'zida qattiq turdi. Sizlar xohlaganingizni qilinglar, men baribir Muhammad atbolardanman dedi. Sizlarni toshlaringizga ibodat qilishni tark qilaman. Yagona vohidul qahhor bo'lgan Alloh tomoniga qarab yuzlanaman. Shundan keyin nima bo'lsa bo'lsin. Amaksi o'zini va'dasidan chiqdi, butun bori burdini tortib oldi. Mana aytdik, bu bola yetimcha edi. Nimaki bo'lsa bu kishida amaksidan kelgan, amaksidan pulga olingan narsalar edi. Hamma kiyimni tortib oldi. Hatto ustida kiyimiga chechirib oldi. Ustida dag'al qo'pol mato odam bir yopinchiqni tashab berdi. Shu narsa bilan ustini o'rab olishga kela imkon topdi. Qarab turadigan bo'lsak, yemog'i, ichmog'i, dunyoviy matohlarning hammasi bor bo'lib turgan paytda islom bitta pallada, iymon bitta pallada, ikkinchi pallada dunyo hayoti turganda bular iymonni tanlagan. Bular bor narsani tark qila olgan Allohning roziligi yo'lida. Biz yo'q narsani quvolab yurib, biz Allohning roziligiga qolib ketib bir yerda. Koshin yetayotgan bo'lsak, bu tomon tark qilgangacha ikkinchi tomon. Na dunyoyimiz obod, na oxiratimizga zo'r va amal qilayotganimizni ko'ramiz. Biz yo'q narsamizni tark qila olmaymiz. Havoy nafsimizni, bular bor narsasini tark qila olgan. Ustida bitta qo'pol dag'al matoni yelkasiga ortilgan holda na ozuqasi bor, na safar tadorigi bor, na kiyim kechagi, na minoning oti bor, Madinai Munavvaraga qarab hijrat qildi. Rasulining oldiga hijrat qildi. Allohning oldiga hijrat qildi. Jannatga hijrat qildi. Kimning hijrati Alloh va Rasul uchun bo'lsa, albatta Alloh va Rasuliga yetadi. Kimning hijrati biror dunyoga qo'lga kiritishni maqsadda bo'lsa, unga yetadi. Mashhur hadis: kim biror bir ayolga uylanaman deb hijrat qilsa, unga ham yetadi. Fa hijrat ila ma hajar ilayhi. Kimning hijrati nima niyatda bo'lgan bo'lsa, albatta o'sha narsaga yetadi. Bu kishi Madinaga hech qanday tayyorgarliksiz, yalang oyoq, usti yoshi bir qo'pol mato odam bir qismini tashlab olgan yigit yalang oyoq holda Madinaga yetib bordi. Yelkalari kuyib ketdi. Lavlari yorilib ketdi. Lekin bu zotga bu mashaqqat emas edi. Chunki Rasulullohni ko'raman degan shavq u mashaqqatlarni nari qiladi. Chunki kishi o'zi ma'shuqasiga yetishlikka qarab ketar ekan, bu yo'ldagi mashaqqat bo'lmaydi. Chunki qalbi intilayotgan, qalbi yaxshi ko'rayotgan narsaga yetgan sari bu insonga bir rohat bo'ladi. Madinaga yaqin kelganda ustidagi matolarni oldi da ikkiga bo'ldi. Bir qismi bilan past qismini o'radi, ikkinchi qismini yelkasiga tashlab oldi. Ikki yopinchiq egasi bo'ldi. Zubijadayn deyiladi mana arab tilida. Madinaga keldi, Rasulullohning masjidiga kirdi, shu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidida tunini o'tkizdi. Tong otdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hujrasiga qarab turib, hozir Rasululloh chiqadi, Rasulullohni ko'raman degan esa buni yuragi shunday xavf ko'taradiki, yuragi ko'kragidan chiqib ketishlikka yaqin bo'ldi. Chunki birodarlar, faras qilinglar, iymon keltirgan, yaxshi ko'rgan payg'ambarini hozir birinchi marta ko'radi. Hajga borganlar bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzasini oldida o'tayotib, hozir assalomu alaykum ya Rasululloh deyman degan narsa xayolingizdan o'tgan paytda qalbingizga bir boshqacha bir shuurlar keladi. Buni totib ko'rgan odam biladi. Ya'niki, hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida bor. Kim meni ravzamga kelib menga salom bersa, albatta ruhim o'sha yerda bo'ladi, aliga oladi deydi. Shuni tushunib boringda, ustun sanab kelavermasdan. Rasululloh turib shu yerda hozir. Hozir men assalomu alaykum ya Rasululloh deyman, Rasululloh menga va alayka assalom va rahmatullohi va barakatuh deydi. Biz ravzasiga borib salom berishda qanday bir boshqacha bir shuurni his qilamiz. Endi bu yigitga o'zini ko'rishlik nasib qilib turibdi. Rasululloh chiqdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rganidan keyin bu Abdul Uzzo'ning ko'zidan tinimsiz yoshlar oqdi, chunki bu xursandchilik yoshlari edi. Rasululloh namozni o'qib bo'ldi. Odatga ko'ra namozni tugatgandan keyin ashoblarga bir ko'zini yurtirdi, Abdul Uzzo'ga ko'zi tushdi. Ustida ikki bo'lik mato. Bir qismini pastki qismiga o'ragan, ikkinchisini yelkasiga tashlab olgan. Birodarlar, dunyodagi eng qimmat kiyim shuydi uchun. Dunyodagi eng savodatli ko'rinish uchun. Chunki yurtidan quvilgan, vatanidan quvilgan, hamma ne'matni tark qilgan, lekin haqiqiy baxt topgan, Rasulullohni topgan.
Abu Darda roziyallohu anhu rasulodi iymon keltirdi, islomni topgan ekan, tijoratini tark qildi. Bu qanaqa rohat edi ekan, ular topgan, biz topolmayekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yosh yigitni ko'rdida, qayerdan bo'lasiz dedi. Falon qabiladan. Kimsiz dedi? Abdul Uzzoman dedi. Yo'q, siz Abdullohsiz endi dedi. Yuring biznikiga, bizning mehmonimiz bo'lasiz dedi. Rasulullohning go'zal axloqini ko'raylikki, ahvolini qarang. Asar qiling, ikki qism matoni bittasini beringa, bittasini yelkasiga tashib olgan odam payg'ambarimiz bizning yuzimizga yuring deyapti. Bizda qanaqa o'lchovlar bor? Kiyimiga qarab muomala qilamiz, meni kiygan narsasiga muomala qilamiz. Shuning uchun laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana deydi Alloh taolo. Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalomda sizlar uchun go'zal ibrat namuna bor deydi. Ularning o'lchovi iymon bo'lgan, o'lchovi dunyo bo'lgan emas. Shu kundan boshlab musulmonlar bu kishini Abdulloh deb nomlashardi. Lekin laqab qo'yishgan edi. Ikki yopinchiq egasi. Tarixda mana shu nom bilan qolgan bu kishi. Mana shu ikki yopinchiq bilan kelarkan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldida mehmon bo'ldi va bu kishining eng baxtli kunlari edi. Chunki Rasululloh orqasida turib namoz o'qirdi. Bu kishining hidoyatidan ta'lim olardi, go'zal axloqidan ibrat olardi. Butun dunyo uni o'zini ziynati bilan chaqirganda ham bu kishining quloqini iymon, Rasulullohga bo'lgan muhabbat quloqini karqigan edi. Butun dunyo o'zini boyligi bilan, jozibadorligi bilan torsa, bu kishining Rasulullohga bo'lgan, Allohga bo'lgan iymoni ko'zini dunyo matosidan ko'rqigan edi. Qur'on talabida bo'ldi. Va imkoniyati bo'lganda Rasulullohning suhbatida bo'ldi. Va Rasululloh shu kundan boshlab qaysi jihatda qatnashgan bo'lsa, birortasini tark qilmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabukka g'azovga chiqar ekan Rasulullohning yo'lbarsiga keldida, "Ya Rasululloh, duo qiling. Alloh menga ertaga shahidlikni bersin." Ishlarim yuqib ketsin. Kasbikorimga baraka bersin. Qonimni yopib olay, o'limni uylab olay, qizimni chiqarib olay. Bularni so'rayotgan asosini ko'ring. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duo qildi. Parvardigoro bu bandeni kofirlarni qilishidan omonda saqlagin dedi. Shunda Abdulloh aytdiki, "Ya Rasululloh, men buni so'raganim yo'q, ota-onam fido bo'lsin. Menga shahidlikni so'rab bering" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Agar Allohning yo'lida g'ozi bo'lib chiqsangiz va sizga bir kasal tayyor bo'lsangiz, siz shahidsiz" dedi. "Agar siz otingizga minyatib Alloh yo'lida chiqib turib, otingiz qurib ketib yig'ilib tushsa, siz shahidsiz" dedi. Shahid degan albatta chopilish emas. Allohni roziga deb ko'chaga chiqdimi? Shahid deyapti. Shu qilgan duosiga bir kun yoki ikki kun o'tmadi. Abdulloh kasal bo'ldi, vafot etdi. Ya'ni kim shahidligini haqiqiy orzu qilsa, to'shagida yotsa ham shahid bo'laveradi. Bu kishi vafot etdi. Alloh yo'lda hijrat qilgan muhojir bo'ldi. Alloh yo'lda mujohid bo'ldi va o'zini oilasidan, moli dunyosidan, tug'ilib o'tgan vatanidan uzoqda bo'ldi. Alloh taolo bu narsalarni barchasini fitnasidan bu kishini omonda saqladi. Sahobalar o'zlarining muborak qo'llari bilan qabr kallashdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabrga tushib, o'zi qo'llaridan tekizlab qo'ydi. Qabrda turib, uzatinglar dedi. Abu Bakr va Umar bu kishini qabrga uzatishdi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi, "Men bundan dedi 15 yil bo'lib iymon keltirgan bo'lganim bilan dedi. Hozir shu chuqurdagisi men bo'lishini xohladim. Chunki Rasululloh shaxsan o'zi qo'li bilan kirib, Umar Abu Bakrda kishilar uning orqasidan duo qildi." Abdulloh ibn Mas'ud deb bo'lgan ulug' sahobalar ikki yopinchiq egasi bo'lgan yigitni qabrini orzu qilganlardan bo'ldi. Siz bilan biz mana bu kishi butun dunyosini tark qildi. Biz Alloh uchun nimani tark qildik? O'zimizdan savol beraylik shu narsani. Bir harom savdodan tark qildikmi? Yo bir yolg'on gapni tark qildikmi? Yo bir g'iybatni tark qildikmi rahmatli Alloh uchun? Nima tark qildik? Ular butun dunyodan voz kechdi, mana shunday sharafga ega bo'ldi. Siz bilan bizga o'zimizni havoyimizni tark qilib, harom hamxashda nafsimizni tiyib, Allohga bir taqvo ibodati bo'lsak, umid qilamiz mana shu sahobalarni birortasining yonida qiyomatda tirishligini. Chunki biz siz bilan biz ularni faqat Allohning roziligi uchun yaxshi ko'ryapmiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizga ibrat bo'lishini nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.